O'zbekistondagi stadionlarning birida qiziq voqea ro'y berdi. Aniqrog'i, ayollar chempionatining 19-turidan o'rin olgan Shortan Lady Qizilqum guli o'yinida Shortan a'zosi Uldona To'xtayeva o'yindan oldin stadionda kelin salomini bergan. Jurnalist Diyor Imomxo'jayevning yozishiga ko'ra, ayol futbolchi turmushga chiqqaniga bir hafta bo'lgan va shu tufayli o'zbek urf-odatiga ko'ra stadionda kelin salomini bergan. Eng qiziqarlisi, yangi kelin Uldona To'xtayeva o'yin davomida golli uzatma ham amalga oshirgan. Bu ish qiz bola ham futbolchi bo'larkanmi deb savol beradiganlar uchun yaxshi javob bo'ldi. Oilasi bilan baxtli bo'lsin, deya yozadi Diyor Imomxo'jayev.